Termiz shahrini bu nimaga qarab kengaytirish. Bu yog'imiz pastlikda daryoga taqalib qolgan, yuqoriga qarab hozir yangi O'zbekiston massivlarini tepadan belgilayapmiz. Eng zamonaviy boshqa davlatlarda analog bo'lmagan parklar tashkil qilish boradigan shu shaharni o'rtasida. Gastinisaga mana shu yot mehmonxonaga talab juda yuqori. 5 yulduzli zamonaviy Termiz shahrida gastinisalar qurilish loyihalarini tasdiqlab ruxsat oldik. Yaqin tez kunlarda qurilishlar boshlanadi. Shahar xoh markazi o'zgarishdi, urbanizatsiya. Mana shu eng katta drayverlar shuni belgilab olganmiz. Biz bugun erta bilanmas 50 yildan keyin Surxondaryo nima bo'lish haqida nafaqat biz mutaxassislar bilan chuqur tahlil qilib, maslahat olib ishlar davom etyapmiz.